Yana o'zbekiston terma jamoasi a'zosi Nuriddinov Ruslan. Olimpiya hamda jahon chempionman. Yaqin yillar atrofida bitta o'zim Olimpiya va jahon shohsupasiga ko'tarilgan sportchi edim. Hozirda esa terma jamoamizda 2 nafar Olimpiya chempioni ham 3 nafar jahon chempioni mavjud. Ishonamanki, bizning yoshlar bizdan ham kattaroq marralarni egalla oladi va biz qo'ygan rekordlarni buza oladi. Professional sport karyerasidan tashqari jamiyatda yuz berayotgan barcha o'zgarishlarga befarq emasman. O'shaning uchun konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlarga ham befarq bo'lmayman. Sizlarni ham bunga chorlab qolaman.